One, two, three, four. Xo'shsan bilan ovoz haqida gaplashmoqchiman. Elektr gitara ovoz balandligini boshqaruvchi tutqichiga ega. Bu tutqich nafaqat ovoz balandligi, balki ovozdagi gain, drive darajasini ham boshqaradi. Men senga ovoz balandligi boshqaruvchisining kuchini ko'rsatmoqchiman va uni nima qila olishini tushuntirmoqchiman. Avvalo, agar sen tutqichni maksimal darajaga burab qo'ysang, menga o'xshagan kuchli drive ovozga ega bo'lasan. Mana menda hozir drive ovoz bor, lekin agar men toza ovoz chiqishini xohlasam, shunchaki ovoz balandligini pasaytirib qo'ysam bo'ldi. Shunda mana deyarli san ancha toza ovoz chiqaza olasan, deyarli akustik gitaraga o'xshagan. Endi men ovoz balandligini pasaytiraman va uni qanchalik past darajaga tushishini ko'ramiz. Bu ancha past daraja, taxminan 1.5 darajaga yoki undan ham pastroqqa tushirdim. Bu darajani boshlang'ich mashqlar uchun tavsiya qilaman, chunki biz ko'p texnikalarni o'rganishimiz kerak bo'ladi va bu daraja drive ovozini boshqarish uchun ancha ideal. Biz bu texnikani o'rganamiz, lekin men hozir bezovta qiladigan mana shu shovqin ovozining aks sado berishi kabi muammolarni o'rganishni boshlash istamayman, chunki bu muammolar ayniqsa ovoz balandligi maksimal darajada bo'lganda paydo bo'ladi. Keling, ovoz balandligini taxminan 1.5 darajaga oshiramiz va shunda bizda chalish uchun eng yoqimli toza ovoz bo'ladi. Oldinga siljagan sari ovozni asta-sekin oshirib boramiz. Bu yoqimli va toza ovoz akustik gitara ovoziga o'xshab ketadi, lekin elektr gitarada bunda juda ham turli xil ovozlarni o'xshatishingiz mumkin. Bu ajoyibdir.